real madrid dahshatli transferlarga tayyor assalomu alaykum futbol olami bilan vaqtingizni tejang eng asosiy xabarlar bbe dahshatli maosh va'da qilishdi. PSG mutasaddilari yetakchi hujumchi Kylian Mbappeni yangi bitimga ko'ndira olmayapti uning shartnomasi mavsum oxirida yakunlanishini inobatga olgan grand klublar hozirdan harakatga tushib qolgan real yanvarda pul sarflab bo'lsa ham fransiyalik toprani o'z safiga qo'shib olmoqchi ular psga qishda 170 million yevro taklif qilmoqchi endi kurashga Liverpool qo'shildi inglizlar bani katta maosh bilan jalb qilmoqchi Jurgen Klopp jamoasi xo'jayinlari krianga bir mavsum uchun 30 million yevro to'lab berishga tayyor xaridorlar orasida Barcelona ham bor Kataloniyaning ashaddiy raqibi birdan kuchayib ketmasligi uchun babbeni realdan tortib olmoqchi futbol ko'rib pul ishlash mumkin bo'lgan kompanyaga o'tingiz foizlik bonuslar super keshbeklar sizni kutmoqda kompaniyaga o'zishlagi kommentariyada ommaviy axborot vositalari holand uchun realga o'tish ustuvor variant borussiyaning norvegiyalik hujum erlin holand yozgi transferoasida klubini o'zgartirishi mumkin yozda futbolchining shartnomasidagi band faollashadi unga ko'ra u do'stmular jamoasini yetmish besh million yevro yuziga tark etishi mumkin gol nuqta kom xabariga ko'ra norvegiyalik hujumchi uchun ustuvor variant realga o'tish shuningdek futbolchiga manchester City, PSG, Liverpool va Chelsea ham qiziqish bildirmoqda u o'z atrofidagilarga kelajagi borasida hali yakuniy qarorga kelmaganini aytdi joriy mavsum 21 yoshli hujumchi barussiya bilan barcha turnirlarda 10 ta o'yinda qatnashib 13 ta, 8 -ta gol urdi va sakkizta golga uzatib amalga oshirdi real apelning eng zo'rini xarid qilmoqchi real madrid rahbariyati liverpul hujumchisi muhammad salahni transferidan voz kechmayapti bernabeoigi xabariga ko'ra qirollik klubi vakillari futbochining agenti bilan muzokara o'tkazgan madridliklar yozda misllik futbolchini xarid qilmoqchi salahning qizillar bilan amaldagi shartnomasi ikki ming yigirma uchinchi yilgacha mo'ljallangan uning xizmatiga shuningdek barselona ham qiziqish bildirmoqda muhammad joriy mavsum aprelda o'n ikkita o'yinda maydonga tushib o'n bitta gol urdi va sakkizta golga kuzatma amalga oshirdi siz eng yaxshilarga loyiqsiz joningiz sog' bo'lsin o'zingizni ehtiyot qiling